Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. بقرة سورة 246 آيات. أستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. موسى عليه السلام دنكين İsrail oğullarından bugün bu cemaatini görmediyim mi? O şende ular uzlarının peygamberine bizler için Allah yolu da cenkledigen bir padişahını cönetkin deyişti. Kale hel asaytum in kutiba aleykumul qitalu en la tuqatilu. Peygamber ular yetti ki sizlarga jihad farz qilinganda jihad qilmasliklaringiz yaqin bo'ldimi, mumkin bo'ldimi? Ya'ni jihad qilmasliklaringiz ham mumkinmi? Qalu va ma lana alla nuqatila fi sabilillah va qad ukhrijna min diyarina va abnaina. Aytdilarki, nima uchun biz Allah yo'lida jang qilmaylik? Vaholanki biz o'zimizning diyorlarimizdan va farzandlarimizdan, o'g'illarimizdan chiqarildik. Falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallohu alimun bizzolimin. Ularga jang qilishlik farz qilinganda ulardan ozginasidan boshqa hammasi yuz o'girdilar. Va Alloh zolimlarni biluvchidir. Suyuti aytayaptilar, alam tara ilal mala'i al jama'ati. Bu jamoatni ko'rmadingmi? Min bani Isroila. Min ba'di Musa. Musa alayhisalomdan keyin bani Isroildan bo'lgan bu jamoatni ko'rmadingmi? Ay ila qissatihim va xabarihim. Ya'ni ularning qissalariga va xabarlariga qaramadingmi? Iz qaluni li nabiyyin lahum huwa shamwil. O'shanda ular o'zlarining Shamvil degan payg'ambarlariga aytdilarki, ib'as, ya'ni aqim lana malikan nuqatil ma'ahu fi sabilillah. Bizlarga birorta podshoh qo'ygin deshti, jo'natgin degani qo'ygin. Biz u bilan birgalikda Alloh yo'lida jang qilaylik deshti. Tantazimu bihi kalimatuna. Shu podshohning sababidan bizlarning kalimamiz, so'zlarimiz bir nizomga, tartibga tushadi, birlashamiz. Va narji'u ilayhi va o'zimizni shunday janglarimizda, jangga va siyosatga, hukumatga tegishli masalalarda unga murojaat qilamiz. Qolan nabiyyu lahum hal asaytum bil fathi wal kasri. Ularning payg'ambari ularga aytdiki, hal asaytum, ya'ni yaqin bo'ldilaringizmi? Mumkin bo'ldimi sizlarga? Asaytum fatha bilan ham bo'lishi mumkin, kasra bilan ham. Ya'ni asitum bo'lishi ham mumkin. Ikki xil kelgan arab lahjalarida. In kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, sizlarga farz qilinganda jang qilishlik, sizlar jang qilmasliklaringiz sizlarga yaqin bo'ldimi? Xabaru asa. Alla tuqatilu asaning xabari bo'lyapti. Shu jang qilmasliklaringiz sizlarga yaqin bo'ldimi? والاستفهام لتقرير التوقيع بها. Buradagi savol shuni voqe qilishlikning, mana shu narsani haqiqatga chiqarishlikni taqrir uchun, isbot qilishlik uchun, sabit qilishlik uchun bo'lyapti. Ya'ni haqiqatdan ham urushasizlarmi, o'zi jang qilasizlarmi? Hozir talab qilyapsizlar-u, lekin bo'ladigan gapmi, bo'lmaydigan gapmi deb so'rayapti. Qalu va ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Va bizlarga nima bo'ldiki Allohning yo'lida jang qilmaylik?
وقد اخرجنا من ديارنا وابنائنا وهالنكي biz o'zimizning diyorlarimizdan va o'g'illarimizdan chiqarildik bisabihim va qatlihim ya'ni farzandlarini o'g'illarini asir olinishligi va qatl qilinishligi sababidan وقد فعل بهم ذلك قوم طالوت ularga bu zulmlarni وقد فعل بهم ذلك قوم جالوت جالوتning qavmi mana shu zulmlarni qilgan edi ay la mani'a minhu ma wujudi muqtadihi ya'ni ular aytayaptilarki shu jangni taqozo qiladigan narsa bor ekan jangdan man qiladigan narsa yo'q hech narsa bizni jangdan man qilmaydi biz jang qilishdan boshqa choramiz ham qolmadi deyishdi qala ta'ala alloh taolo aytayaptiki falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw anhu va jabunu ularga qital yozilganda farz qilinganda jihoddan jangdan yuz o'girdilar va qo'rqdilar illa qalila minhum lekin ulardan ozginalari mustasno va humul lazina abaru nahra ma'a talut kama sayati bular ozgina kishilar hozir quyida kelyapti turganidek talut bilan birgalikda daryodan o'tgan kishilardir vallohu alimun biz zolimin alloh taolo zolimlarni biluvchidir fa mujazihim ularga jazosini mukofotini beruvchidir فسأل النبي ربه إرسال ملك فأجابه إلى إرسال طالوت كين پیغمبر o'sha zamondagi payg'ambar bir podshoh jo'natishlikka Allohdan so'rab duo qildilar Alloh taolo ijobat qildi Talutni podshoh qilib jo'natishlikka Alloh taolo Talutni podshoh qilib jo'natdi mana bu oyat mana ko'rinib turibdiki Bani Isroilning tarixidan bir voqea Avvalo insoniyat tarixida bo'lgan bir voqea. Islomni da'vo qilgan kishilar voqeasi. Iymonni da'vo qilgan kishilar voqeasi. Kitobga amal qilishlikni da'vo qilgan kishilarning voqeasi. Payg'ambarga ergashganlikni da'vo qilgan kishilarning voqeasi bo'lyapti. Bani Isroildan keltirilyapti. Yuqoridagi oyatlarda ham aytdikki, bunday qissalarni Alloh taolo zikr qilishligi bilan bizga tarixdan bir xabar beryapti, tarixda bo'lgan narsalar bizga bildiryapti, tarixiy ilm hosil qilyapmiz. Oyatni zohiri haqdir, mana shu narsa bo'lgan, hech kim buni inkor qilolmaydi. Hech kim buni o'zgartira olmaydi. Kimki shak qilsa kofir bo'ladi. Ikkinchidan, o'tgan tarixdagi mu'minlarning, kofirlarning holatlari qanday edi? Shu narsani o'rganyapmiz. Biz faqatgina tarixda yuzaki o'rganmayapmiz, ibrat olishlik uchun. Yaxshi bo'lsa ergashlik uchun, yomon bo'lsa unday bo'lib qolishlikdan saqlanishlik uchun. Alloh taolo bu qissada ikki xil toifani zikr qilyapti mana. Yaxshilar va yomonlar. Lekin hammasi islomni da'vo qilgan kishilar. Yaxshilari oz, illa qolila minhum. Qarang. Yomonlari ko'p. Alloh taolo bizga bu qissalarni, voqealarni aytib, tarixda o'tgan insonlarning xatolarini qilmanglar deyapti. Endi uchinchi masala Bu qissani yuqoridagi oyatlarga nima aloqasi bor desiz, qissa ochib ko'rsatayaptiki, mana jihod masalasi. Alloh yo'lida jang qilishlik masalasi. Yuqoridagi oyatlarda Alloh taolo zotan jihodga buyurdi. Balki minglarcha insonlarning o'zlarini diyorlarini tark qilishligida ikkita tafsir bordi, bittasi jihod. Jihod qilmaganlar to'g'risi dedi. Yana jihod qilmasdan qo'rqoqlik qilgan Shariatga amal qilmagan insonlarning holatidan Alloh taolo xabar beryapti. Alloh taolo bizlarni o'zini itoatiga chaqiryapti. Sizlar bu xatolarni qilmanglar, bo'lmasam sizlar ham shularga o'xshab xor bo'lasizlar. Allohga itoat qilishlik, shariatga amal qilishlikda mahluqdan qo'rqmanglar. Faqatgina Alloh rizosi uchun amal qilaveringlar, Allohga suyanib amal qilaveringlar. Mana bu qissadan hali ko'p hissalar chiqarasizlar. Mana Alloh taolo Allohga isyon qilgan kishilar to'g'risida xabar beryapti. Bani Isroildan bo'lgan bir jamoat, mala'un degani jamoat, ba'zan xulqun degan ma'noda ham keladi. Mala'a aslida to'ldi degani, agar fe'l qilsangiz. Imtala'a to'lib toshdi degani. Bu jamoatda imkoniyatlar ko'p bo'lganligi uchun Alloh taolo mala'u deyapti. Ya'ni imkoniyati bor bo'lgan jamoat mala'un deyiladi. Masalan, Alloh taolaga yaqin bo'lgan farishtalarni ham al-mala'ul a'la, eng buyuk jamoat deyiladi. Al-mala,
Ular ham mukammal bir jamoatdir. Demak, imkoniyatlari ko'p bo'lgan jamoat to'g'risida xabar beryapti Alloh taolo. Va qissani boshidan ular Allohga itoat qilaman desa, Allohga ibodat qilaman desa, ibodat masalasidami, siyosat masalasidami, harbiy sohami, jangmi, hukumatmi, hamma sohada bemalol itoat qilib amal qilishi mumkin. Shuni al-mala'u degan kalima bilan Alloh taolo bildiryapti bizga. Bütün imkoniyatlari bor edi. Va shu imkoniyati borligini o'zlari ham his qilyapti, qarin. Bilyapti o'zlari ham. Va bular Bani Isroildan bo'lgan payg'ambar zodalar. Bitta emas, ikkita emas, ko'plab payg'ambarlarni ko'rgan. Qo'llarida Allohning kitobi bo'lgan bir toifa. Oxiratga ishongan bir toifa bular. Qachon bo'lyapti? Musa alayhisalomdan keyin. Musa alayhisalom vafot qilgandan keyin. O'shanda ular o'zlarining payg'ambarlariga aytdi, bu payg'ambar kim? Ba'zilar aytadiki, Shamvil deydi. Ko'pchilik mufassirlarning qavli shu. Shamvilni ba'zilar Shamun deydi. Ba'zi mufassirlar Yusha deyishgan, lekin boshqa butun mufassirlar buni rad qiladilar. Bu Yusha bo'lishi mumkin emas, chunki Yusha Musa alayhisalomning shogirdi edi. Hozir bu voqea Musa alayhisalomdan keyin ko'p asrlardan keyin bo'lyapti. Chunki hozir Davud alayhissalomning qissasiga bog'lanadi bu. Mana shu vaqtda Davud alayhissalom bor edi. Hali u kishi payg'ambar bo'lmagandilar. Yosh yigit edilar. Davud alayhissalom bilan Musa alayhissalomning o'rtasida ko'p asrlar o'tgan. Shuning uchun bu Yusha bo'lishi mumkin emas, boshqa bir payg'ambar. Endi Shamvil to'g'risida tafsillarda zikr qilingan-u, masalan birorta oyatda aytilmaydi. Oyatda aytilmaganligi uchun mufassirlar ixtilof qilishyapti. Va sahih hadislarda ham kelmagan. Bu isroiliy rivoyatlardan taxmin qilinib turgan narsa. Kim Shamvil bo'lsa agar u kim zurriyatidan, Musa alayhisalomning zurriyatidanmi yoki Harun alayhisalom zurriyatidanmi? Bu masalada ham ikki xil qavllar bor. Demak biz mana isroiliy rivoyatlarga ko'ra Shamvil deyapmiz u, boshqa ham bo'lishi mumkin ismi. Hatto ba'zi kitoblarda Sam'un yoki Shamun deb keladi. Va bu payg'ambarning tug'ilishligi to'g'risida har xil qissalar zikr qilingan. Biz u qissalarga ishonmaymiz. Chunki isroiliydir. Chunki u qissalarga qaraganda payg'ambarlar hammasi bir Bani Isroil ichidagi bir qabiladan kelar ekan, boshqa qabilalardan kelmas ekan payg'ambar. Payg'ambarlar hammasi vafot qildi ekan, payg'ambar qolmabdi ekan. Oxiri bir kampir qolibdi ekan, yoshi katta bo'lgan kampir. Ya'ni ki qattiq duo qildi ekan, farzand bergin deb butun millat duo qilyapti ekan. Keyin qarigan holatda homil bo'libdi, o'zi ham va butun qabila duo qilyapti ekanki shu o'g'il bo'lsin-da payg'ambar bo'lsin, bizga yo'l ko'rsatsin deb. Keyin hatto kofirlar bu kampirni bilib qolib o'ldirishmasin deb yashirib qo'yishdi ekan. Ko'chaga ham chiqarishmabdi ekan. Keyin farzand tug'ilibdi, bu katta bo'lgandan keyin payg'ambar bo'pti ekan. Bunchalik ko'p duo qilganligiga Alloh taolo meni duoimni eshitdi, sami'a deb, sam'un debdi ekan. Shamun sam'undan kelib chiqqan degan qissalar bor, biz bu qissalarga ishonmaymiz. Nimaga bu qissaga ko'ra? Endi kimi payg'ambar bo'lishligini go'yanki odamlar tayin qilishyapti. Bo'lanki payg'ambarlik Alloh tomonidan beriladigan narsa. Islom aqidasiga, Qur'on va hadis tarbiyasiga to'g'ri kelmaydi bu qissa. Zotan Isroil qissa, Yahudlardan kelgan qissa. Shuning uchun bunga ishonmaymiz biz. Ammo tafsirlarda ko'pida zikr qilingan. Shuning uchun men sizlarni ogohlantirib qo'yyapman. Ishonmanglar, Qurtubiyda bor va boshqa mashhur tafsir kitoblarida bor bu qissa. O'sha qissalarning hammasini zaifligiga ishora qilib men aytdimki, o'sha Shamvilligi to'g'risida bir sahih dalil yo'q. Oyatdan va sahih hadisdan dalilimiz yo'q. Shamvil degan kishi ham bo'lgan bo'lishi mumkin, boshqa bir payg'ambar bo'lishi ham mumkin. Alloh taolo uni aytmadi bizga, o'zlarining bir payg'ambariga deyapti. O'sha zamonda payg'ambar bor edi. Uni kimligini aytmadi. Bu muhim emas bu. Agar aytsa, bilsak albatta yaxshi. Ma'lumot mukammal bo'ladi, lekin Alloh taolaning maqsadi bizga shaxslarni tanishtirishlik emas. Alloh taolaning murodi bizni itoatga chaqirishlik, Allohning ibodatiga chaqirishlik. Bularni qilgan xatosini qilmasligimiz. Shuning uchun biz muroddan, maqsaddan tashqari narsalarga mashg'ul bo'lmasligimiz kerak. Hozirgi ulamolarning ko'pchiligining xatosi, musulmonlarning xatosi shuki,
maqsad qolib ketyapti-da, g'ayri maqsud bo'lgan narsalar bilan shug'ullanib ketishyapti. Masalan, shu payg'ambar kim deb tortishyapti. Aytmaydiki, bu qissadan biz qanday hissa olishligimiz kerak? Qanday o'zimizni isloq qilishligimiz kerak? Qanday tuzalishligimiz kerak? Uni hech kim o'ylamaydi. Nima qilishimiz kerak demaydi. Nimaga? Chunki bu savolni qo'ysa, jihod qilish kerak. Alloh taolaga fidokorlik qilish kerak degan javob chiqib qoladi. Shuni xolashmaydi ular. Endi bular kelishib ib'aslana malikan, bizlarga bir podshoh jo'natgin deyapti. Yana bir podshoh qo'yib bergin, bizga tayin qilib bergin deyapti. Payg'ambarga kelishyapti, qarang. Payg'ambarga aloqasi bor edi ular. Va kofir emas edi, murtad emas edi, gunohkor edi, lekin murtad emas edi. Bizga bir podshoh tayin qilib bergin deyapti. Mana payg'ambar bor, podshoh yo'q. Bu qanday podshoh? Ya'ni qo'mondonga o'xshagan, bizning zamondagi qo'mondonga o'xshagan. Biz masalan podshoh deganimizda hammani o'ziga itoat qildiradigan kishini tushunamiz. Bu yerdagi malik unday emas. Chunki bu malik payg'ambarga itoat qiladi. Demak, podshoh payg'ambarga itoat qilishlik kerak. Demakki, podshohlar olimlarga itoat qilishlik kerak. Podshohlarni olimlar boshqarishlik kerak. Mana Bani Isroil kelib payg'ambardan talab qilyapti, bizga bir podshoh qo'yib bering, tayin qilib bering deb. Nuqotil fi sabilillahi, Alloh yo'lida jang qilaylik deyapti. Qarang, Alloh yo'lida jang qilaylik deyapti. Bu masalalarni biladigan bir qavm ekan. Jihodni bilishyapti va jihod Alloh yo'lida qilinishligi farz ekanligini ham bilishyapti. Ilmda o'zi kifoya qilmaydi, amal bo'lishlik kerak. Hozirgi musulmonlarning ko'pchiligini holati ham shularning holatiga o'xshaydi. Shuning uchun Qur'on ogohlantiryapti. Hozirgi musulmonlarda ham shu qissaga bunday solishtirib ko'ring-da. Musulmonlarning holati ham mala'u holatida. Butun imkoniyatlari bor. Va o'zlari ham e'tirof qilishyapti. Adadimiz ham ko'p, pulimiz ham ko'p. Har qanday imkoniyatimiz bor, har qanday qurol-yarog'ni sotib olamiz ham, topa olamiz ham. Lekin bizga bir rahbar kerak, rahbar yo'q. Xalifa bo'lish kerak, xalifa yo'q. Amir bo'lish kerak, amir yo'q, deyshyapti. Qarang, ayni narsa. Qani edi bo'lgan deydi, Alloh yo'lida jihod qilganimiz deydi. Jihod Alloh rizosi uchun bo'lishlik kerak, deyapti bizni zamondagilar ham. Buni Bani Isroil ham gapiryapti. Qarang, bilishib bilgan holatda tark qilishyapti. Qola, shunda payg'ambar aytdiki, hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Sizlarga qital, jang qilishlik farz qilinsa, yozilsa, keyin jang qilmay qo'yishlaringiz yaqin bo'lib qolmadimi? Ya'ni jangni tark qilib yormaysizlarmi, deyapti. Payg'ambar bu savolni nimaga beryapti? Jihoddan qaytarishlik uchun emas, man qilishlik uchun emas. Chunki jihod farzdir, Allohning hukmidir. Qarang, butun payg'ambarlar jihod qilgan. Butun payg'ambarlarning shariatida jihod bor edi. Faqat Iso alayhisalom to'g'risida ixtiloflar bor. Iso alayhisalomning shariatida ham jihod bor edi. Buni dalillari bor, o'zini o'rnida tahqiq qilamiz uni. Demak, butun payg'ambarlarning shariatida bo'lgan jihod. Faqatgina islom dinida bor bo'lgan narsa emas. Qarang, Bani Isroildan Davud alayhissalom zamonida bo'layapti degan voqeani aytayapti Alloh taolo. Hali keyingi oyatlarda ko'rasizlar, Davud alayhissalom o'zlari jang qiladilar. Butun shariatlarda bor bo'lgan narsa bu jihod. Yahud nasroniylar dod faryod qilmasin, musulmonlar nimaga jihod qilyapti deb. Ularning ajdodlari payg'ambarlarga iymon keltirgan Bani Isroil o'zini zamondagi mushriklar bilan jihod qilgan edi. Bizning zamondagi mu'minlar ham bizning zamondagi kofirlar bilan jihod qilyapti. Demak, bizning zamonimizdagi Alloh yo'lida jihod qilyapti turgan mo'minlar Musa alayhissalomga ergashgan, Iso alayhissalomga ergashgan, Ibrohim alayhissalomga ergashgan, butun payg'ambarlar ergashgan va avvalo Muhammad alayhissalomga ergashgan kishilardir ular. Insoniyatga xilof qilgan, dunyoning dushmani bo'lgan terroristlar emas. Payg'ambar ularni azmini mustahkam qilishligi uchun so'rayapti. Jihod farz qilinsa, jang qilmay qo'ymaysizlarmi keyin deb. Payg'ambarning bu savolidan ma'lum bo'lyaptiki, mana ular amallardan uzoq bo'lib ketgan edi. Shariy hukmlarni tark qilishgan edi. Juda fisku fasod ko'payib ketgan edi o'rtalarida. Shuning uchun payg'ambar ularga birdaniga sizlarga shunday so'z yarashadi, demayapti birdaniga. Qarang, so'rayapti, farz qilinsa tashab ketmaysizlarmi, deyapti. Chunki tashab ketishlikda ehtimoli ko'p. Amalsiz edi. Hozirgi musulmonlarda ko'pchiligiga o'xshab.
Her kıl amellerde dava kılış uğradı. Keliler amel kılılır siz? Yok. Kalu ve ma lana alla nuqatila fi sabilillahi. Ular açtı ki, bizlerge nime buldu ki, Allah'ın yolunda cihat kımıyımız, can kımıyımız. Allah'ın yolunda can kımaslığımız için bizlerine kendi bir bahanemiz vardır. Ma lana. Yani ayyü şeyin lana. Yani bitti manası Allah'ın yolunda can kımaslığımızı bizge nime faydası vardır. Can kımaslığı nime faydası vardır. Biz cihatı terkılıp harb olduk ki diyecek. Uzlar etraf kılıyıp karim. O zamandaki peygamber şimdi bir hikmetli saval kıldı ki uzlarını ağzıdan çıkıyordu. Bunu mesela peygamber etsem bularıdı. Allah sıladı ya tavfir, hidayet nasıl kıptı maşallah. Yaşkısılar. Hakikaten onun cihatını terk kılıp Allah'ın hükümlerini terk kılıp harb oldular is. İzzet şeriatki itaat kılıçlıktadır. Allah razı olsun deme yaptı. Belki uzlarını yapırtır yaptı. Uzlara etçi yaptı ki biz Allah diyoru da cenk mesleğimiz için bizlerde nime bahanemiz var, nime üzülümüz var diyordu. Nime delilimiz var. Cihat kımasının nime faydası var bizge diyordu. Yani bu kadar ilim vardı bunlarda. وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِنْ دِيَرِينَ وَهَلَنْكِ diyarlarımızdan çıkarıldık. Yani diyarlardan çıkarıldı bunlar, sürgün kılındı. Musa aleyhisselam terbiye kıp gitkenden ki ben İsrail Tevrat'ki emel kılıçtı, izzette, şanu şevkette yaşaştı. Zamanlar ötkenden kiyin, ben İsrail astasda fizki fesatke birlik gitti. Allah ve Resulü'nün yolüden uzalaşıp geçti. Diyemel up geçti. Namazge beytarva, rozage beytarva, zekatge beytarva, zina, uğurlik, şarap kurlik, meskile digen nesneler, musika, raks, şuna kengi nesnelerge birlik geçti ular. Ular Allah'ki isyan kıyandı için Allah-u Teala ulardı başıge bela cönetti. Ulandın başıge bela cönetti. Neme o bela? Kafirlerde cönetti. Kafirler kele ulardan cen kılıp galip buldular ge. Bular evvelleri Allah ve Resulü itaat kıyandı kim bilen cen kısa galip buluşu orardı. Aziz buluşu orardı. Allah-u Teala futuhatlar nasip kılardı. Nusret birerdi. Lekin bular Allah ve Resulü isyan kıyandı kiyin kim bilen cen kısa mağlup buluyordu. Zaten iqdomiy jang qilisharmayapti, futuhat jangini qilisharmayapti, difoiy jangga ham yaramayapti. Siz Allohning qonuni shu. Siz Alloh yo'lida jihad qiladigan bo'lsangiz, o'zi vataningiz albatta tinch, omon. Siz boshqa kofirlarning vatanlariga, boshqa diyorlariga borasiz-da, uylarni fath qilasiz. U yerdagi zulm, xiyonat, haqsizlik, hayvoniy hayotni bitirasiz. Lekin Alloh yo'lida jihad qilmasangiz, uni vataningizni ham saqlay olmaysiz. Kofirlar bostirib kelsa, vataningizni ham saqlab qola olmaysiz, himoya qila olmaysiz. Bular ham shunday holatga tushgan edi. Allohga isyon qilganligi uchun Alloh taolo ularga nusrat bermay qo'ygan. Qancha jang qilishyapti, vatanni himoya qilaman deb, qancha odamlar qirilyapti, o'lyapti, qamalyapti, surgun qilinyapti, ushab ketilyapti, yo'qotib yuborilyapti. Ayollariga tajovuz qilinyapti, bola chaqalari tortib olinyapti, lekin qo'llaridan hech narsa kelmayapti. Qarang qanchalik xor. Hatto diyorlaridan chiqarildi bular yoppasiga. Shaharlarni tashab ketishga majbur bo'lishdi, bittasi emas, ikkitasi emas. Butun qabilalar. Qarang, butun qabilalar o'zlarini shaharlarini tashab boshqalarga ketishga majbur bo'ldi. Buni o'zlari aytayapti mana vaqad ukhrijna min diyarina. Biz diyorlarimizdan chiqarildik-ku deyapti. Bizi sürgün qorishdiki ular. Shaharlarimizni, vatanlarimizni tortib olishdiki deyapti. Yani bütün zamonlardagi musulmonlar ibrat olsin. Bizi zamondagi musulmonlar ham, bizi zamondan keyingi zamonlarda keladigan musulmonlar ham mana bu qissalardan ibrat olsin. Qarang, o'xshab ketmayaptimi holatlari? Agar bizi zamondagi musulmonlarning holati ham shularning holatiga o'xshab ketyapti degan bo'lsa, bu juda katta musibat bu. Nimaga? Chunki biz bilib turib shu xatoni qilgan bo'lyapmiz. O'zi Qur'on boshidan oxirigacha bizni ogohlantiryapti-yu, lekin 246-oyatda misol keltirib, tarixdan bir voqeani zikr qilib Alloh taolo bizni ogohlantiryapti. Shu xatoni qilmanglar deyapti. Biz bunchalik ilmga ega bo'lib turib, qo'limizda bunchalik mustahkam bir Qur'on, shashubasiz ma'lumotlar, qonun turishiga qaramasdan Alloh shu holatga tushmaydi degan holatga yana tushib olgan bo'lsak, bizi holatimiz juda og'ir bo'ladi. Dunyoda ham oxiratda ham buni qattiq jazosi bo'ladi buni.
Mana bizning zamonimizdagi musulmonlarni ham ko'pchiliklari diyorlaridan chiqarilyapti-ku. Musulmonlarni ustiga Alloh taolo kofirlarni jo'natyapti-ku, har xil kofirlarni. Bo'lmasa ham kofir hech qachon mu'minga g'olib bo'la olmaydi. Mu'min aziz, mu'min kishi g'olibdir. Hech qachon kofir g'olib bo'la olmaydi. Lekin mu'minga kofir g'olib bo'lyap turgan bo'lsa, demakki bu mu'minda kamchilik bor. Muammo bor. Buni aqidasi buzuq, ibodati noqis, dini noqis buni. Dinga amal qilmayapti bu inson. Musulmonman deyapti-yu, isyon qilyapti. Ma'siyat qilyapti, gunoh qilyapti, Allohga qarshi chiqyapti. Shuning uchun Alloh taolo kofirlarni jo'natyapti uning ustiga balo qilib. Qarang, mana bu insonlar o'sha zamonda musulmonlari payg'ambar bilan borib gaplashayotgan gaplarni qarang, jihoddan gaplashyapti bular. Fi sabilillah, Alloh yo'lida jihod qilishdan gaplashyapti. Va abnaina, o'g'illarimizdan chiqarildi deyapti, qarang, o'g'illar. Avladina demadi Alloh taolo. Avlad degan dedi, valad bo'lsa, bolalarimiz bo'lar edi. O'g'il va qizlar bo'lar edi. Lekin o'g'illar deyapti, bu juda katta bir hikmatni ifoda qilyapti. Buni ma'nosi yuqorida kelganda Fir'avnning masalasida. Va yuzabbihu abnahum. O'g'illarini so'yardi. O'sha yerda aytdi buni hikmatini. Dushmanlar doim bir qabilaga hujum qilganda ularni o'g'illarini yo'qotishlikka harakat qiladi. Ya'ni o'g'lonlarini, haqiqiy yigitlarini yo'qotishlikka harakat qiladi. Mana dunyoning har yerida islomiy diyorlarda musulmonlarga zulm qilinyapti. Musulmonlarga dushman bo'lgan, aziyat beryaptirgan, zulm qilyaptirgan hukumatlar kimni qamayapti? Kampirlar va chollardimi? Yo'q. Chollarni qamagani yo'q. Yigitlarni qamayapti. Qarang, endi bizning zamonimizda ham yigitlarni qamayap turgan bo'lsa, biz bunga hayron bo'lmaylik. Dushmanlar bizning o'g'illarimizni, yigitlarimizni yo'qotishlikka harakat qilishligi Qur'onda aytilgan. 14 asr oldin xabar berilgan. 14 asr oldin aytilgan narsani nimaga biz bilmayapmiz? Har kuni tilovat qilib turgan narsamizni qanday qilib biz johil bo'lishimiz mumkin? Nimaga bizni bunchalik bir jaholatga mahkum qildi? Nimaga biz bunchalik johil bo'lib qoldik? Nimaga har kuni o'qib turgan narsamizni bilmaymiz? Qo'limizda turgan Qur'onimizni tushunmaymiz. Hozirgi musulmonlarning holati shundayki, ey musulmonlar, dushmanlar sizlarning eng aqlli yigitlaringizni, eng shijoatli, eng fidokor yigitlaringizni ming xil bahonalar bilan qamab tashlayapti. Terrorist deyapti, Hizbut Tahrir deyapti, Salafi deyapti, Vahobiy deyapti. Ming xil bahonalardan qamab tashlayapti. Natijada seni o'g'lingni qamayapti ular. Yigitlaringni qamayapti. Kelajagini yo'qotyapti, siz tushuntira olmaysiz. Aytib tushuntira olmaysiz, ko'zi bilan ko'ryapti. Balki o'zini ham farzandi bittasi emas, ikkita uchtasi qamadadir. Bittasi o'ldirilgandir. Tushuna olmaydi. Musulmonlar mana bu darajada bir jaholatga mahkum bo'ldi. Shu darajada jahil qilishdi ularni. Lekin biz aslida bu qadar jaholatga, bunday xorlikka tushmasligimiz kerak edi. Qur'on bizga xabar beryaptiki, va abnaina, o'g'illarimizdan chiqarildik, o'g'illarimizdan ayrildik deyapti. O'g'illarimizni tortib oldi ular. Chunki bilishadi endi qizlar, ayollar jihad qila olmaydi-ki, ojizaki ular. Va jihad qilish ularning ishi emas-ku, dunyoda erkak qurib ketdimi? Ayollar jihad qilsin endi. Erkaklar qurib ketgan bo'lsa aytsin. Erkak qolmadi deysin, ayollar jihod qilsin keyin. Har bir qavmning, har bir millatning kelajagi ularning o'g'illaridir, o'g'lonlaridir. Shuning uchun kofirlar bizning zamonimizda ham bizni o'g'illarimizga, o'g'lonlarimizga har tarafdan hujum qilishyapti. Har tarafdan. Oldin aqidasini buzishga harakat qilyapti. Buzalmasa amalini buzishga harakat qilyapti. Uni ham qila olmasa, undan keyin qamayapti, yo'qotib tashlayapti. Aqidasi buzilib ularga o'tib ketsa, xursand. Agar aqidasi buzilmadi-yu, amali buzildi, zinokor bo'lib ketdi, aroqxo'r bo'lib ketdi yoki mast qiladigan boshqa ming xil narsalar chiqdi hozir, shularni chekib, ichib, yeb yuribdi, xursand kofirlar. Ularni qilmasa, uni ming bahonalardan qamab yo'qotib tashlashyapti. Tarixda bo'lgan narsa bu. O'zlari aytibdi, o'g'illarimizdan chiqarildik. Farzandlarimizni tortib olishdi, shunchalik qattiq xorlandik deyapti. Ammo shu xorlanishiga o'zlari sababchi, buni bilib qo'yinglar. Alloh taolo zolim emas, Alloh zulm qilmaydi. Inson o'zi xato qiladiki,
boshiga keyin balo keladi. Falamma kutiba alayhimul qitalu, ular mana mukammal holatda da'vo qilishdi, hammasi to'planib bir fikrni sor qilishdi. Keyin ularga qital, jang qilishni farz qilinganda tavallau, yuz o'girdilar. Endi jihad qilmaymiz deyshyapti. Jihad qilmaymiz deganda qandek? Bizning zamonda qanday bo'lsa shunday. Bizning zamondagi musulmonlarning ko'pchiligi jihadni inkor qilmaydi. Nima deydi? Jihadni zamoni o'tib ketdi deydi. Bu zamon jihadni zamoni emas deydi. U shubhasini rad qilsiz, to'g'ri jihad farzu, jihadga imkoniyatlar bo'lishlik kerak. Dushmanlarimiz atom bombalari bo'lsa, biz qanday qilib o'roqni ko'tarib chiqamiz deydi. Biz ketmonni ko'tarib chiqaylikmi deydi. Nima sen hali ham ketmon ko'tarib yuribsanmi? Bunday bahonalarni qilishadi. Ming xil bahonalarni qiladi. Ular ham shunday bahona qilishdi. Aytdi, jihad farzu, meni u ishim bor, meni bu ishim bor, men u qilaman, bu qilaman. Har xil bahonalarni qilishib yuz o'girishdi. Ochiqchasi inkor qilmaydi hech qachon. Chunki bular ham musulmon. O'zlari kelib talab qildi. Alloh taolo shu holatga tushmanglar deyapti. Musulmonlarning holatiga qarasangiz, ko'pchiligi ayni shu holat. To'plang musulmonlarni, kelinglar bir bo'laylik. Dinga xizmat qilaylik. Qiynalmayapsizlarmi? Xorlanmadilaringizmi? Hech qanday haq huquqlaringiz qolmadi-ku. Birlashaylik desangiz, hammasi dediki, bo'ldi, birlashamiz. Tamom, biz ham shuni aytib yurdik, kutib yurdik deydi. Ammo natijasi keyin chimchiqlarni natijasi bo'ladi. O'tgan darslarda aytib berdim-ku, chimchiqlar to'planishdi, katta tolga, shahardagi eng katta tolga to'planishdi chimchiqlar. Aytishdiki, bitta qirg'iy qachongacha bizni yeydi? Bitta qirg'iy bo'lsa, biz minglarcha chimchiqlarmiz. Shu bitta qirg'iy kelganda biz bir bo'lsak, hujum qilib bittadan patini yulib olsak ham, butun patlarni yulib tashlaymiz uni. Yerga tappaydi tushadi u. Qachongacha bizni yeydi? Dibdi keyin chimchiqlarni yoshlarini endi o'qib tashlaymiz, buqib tashlaymiz deb mushtlarni ko'rsatishib, qarilari ham, barakalla, biz duodamiz. Bundan keyin qirg'iylar yaqinlasa, u qilamiz, bu qilamiz deb turgan ekan, bir vaqt hammasi jim bo'lib qoldi. Qarasa bir qirg'iy, qirg'iy yaqinlashibdi tolga. Qarasangiz, tolda hech kim yo'q. Sichqonni 1000 tanga, hammasi har tarafga uchib ketgan pirillab. Qarang, hozirgi musulmonlarda ham ko'pchiligi shunday qilishyapti. Rasa baqirishib, shijoatlanishib, qizarib, tomirlari chiqib, nima qilishadi? Bir vaqt qarasa hammasi jim bo'lib qolgan. Ne atrofga qarasangiz, uzoqdan bir polis o'tib ketyapti. Jim jim jim, hamma jim jim. Jim bo'linglar deydi. Hammasi yerga qarab indamay o'tirishadi. Uzoqdan bir polis o'tib ketyapti. Bular ko'rgani ham yo'q. Bir bo'lishlik farz, bir bo'lishlik kerak. Mu'minlar bir-biriga muhabbatli bo'lishligi farz. Bir jasad bo'lishlik farz. Bir-birini himoya qilishligi farz. Bir-biriga yordam berishi farz. Zulm qilmasligi farz. Xiyonat qilmasligi farz. G'ibat qilmasligi farz, tarqalib bo'linib ketmasligi farz, dinga xizmat qilishligi farz, bular hammasi farz. Qarang, minglarcha farzlarni tark qilib yuribdi insonlar. Ming xil bahona ko'rsatadi, hech qanday bahonasi o'tmaydi. Alloh aytayaptiki, ularga jihad farz qilinadi, tavallau, yuz o'girishdi. O'zi zotan jihad farz edi, jihad farzligini bilib turib, o'zlari talab qilib, inkor rad qilishyapti endi. Siz o'ylamangki, ha, bular nihoyatda bir yomon insonlar ekan bular. Biz unday emasmiz, demang. Yo'q, bizning zamondagilar ham shunday. Aynan shunday. Bu qissalarni o'qiganda bizda musulmonlar darrov chap beradi, gapni o'ziga olmaydi. Ular juda yomon insonlar bo'lgan ekan deydi. Ammo aynan xatoni qilyapti musulmonlar. Shu masalada hammasini bilishadi. Shu xorliklar, musibatlar kelyapti. Agar Qur'on hadisga qaytmasa, birlashmasa bu xorlik bitmasligini ham bilishadi. Yana yuz o'girib yurishibdi. Yana bir bo'lishmayapti. Illa qalilan minhum. Lekin ulardan ozginasi mustasno deyapti Alloh taolo. Juda oz kishi. Hali keyingi oyatlarda ko'rasizlar, nihoyatda oz. Hayron qolasiz. Minglarcha odam kelgan edi, yuz minglarcha odam tayyor bo'lgan edi, jihad qilamiz. Yuz minglarcha. Oxirida qarasangiz, 300 tacha odam qolyapti. 100 mingcha odam qaytdi-yu, 300 ta odam qaytdi. Ularda ozginasi mustasno, ozginasi so'zida turdi xolos. Vallohu alimun bizzolimin. Alloh taolo zolimlarni biladi. Biladi, hujjat qoyim qilyapti sizga. Hujjat qoyim bo'lyapti. Bizning zamondagi musulmonlarda ham Alloh taolo gapirtiryapti. Hujjat qoyim bo'lyapti, qiyomatda ham gapirasiz.
qiyomatda Alloh taolo so'raydi, nimaga bir bo'lmadilaringiz? Nimaga Alloh yo'lida jihad qilmadilaringiz? Nimaga xorlikka sabr qilib yashadilaringiz? Deganda shunda bilmasdik deya olmaysiz. Gapirib yuribsiz-ku, hamma gapirib yuribdi-ku. Alloh taolo zolimlarni biladi, bilib turibdi hammasini. Shariatga amal qilmayap turganlar o'zlarini o'zlari aldayapti, xolos. Qani mana bizdagi xilofatlar qayerga ketdi? Qani islomiy diyorlardagi hukumatlar, saltanatlar, qani dabdabalar? Islomiy diyorlarda xilofat, saltanat, hukumatlar bo'lganda hozirgi Amerika bilan rus millatini bilasiz-ku, vahshiy odamlarda yashab yurishardi. Yashashni ham bilmasdi, hozir ham bilmaydi-yu. U vaqtda hech bilmasdi. Lekin mana shular kelib turib musulmonlarga hokim bo'lishdi. Nimaga? Bu ularni kuchayib ketganligini dalili emas. Musulmonlarning inqirozini dalili bu. Musulmonlar dinini tark qilganligini dalili. Alloh taolo zolimlarni bilaman deb, ana musulmonlarni jihodni tark qilgan, payg'ambarga bergan so'zini tark qilgan, Allohning hukmini tark qilgan kishilarni aytayapti zolimlar deb. Lekin islom shunday bir dinki, odamlar qaytsa ham hukmi o'zgarmaydi. Bir kishi bo'lsangiz ham dinga xizmat qilishingiz kerak. Hamma qaytsa qaytsin, siz qaytmang. Mana davom etyapti. 247-chi oyat. Va qala lahum nabiyuhum İnnalloha qad ba'asa lakum Talut malika. Va ularga ularning payg'ambari aytdiki, Alloh taolo ta'kidlab gapirayapti, qarang, ularning payg'ambari aytdi deb. Albatta Alloh taolo haqiqatan ham sizlarga Talutni podshoh qilib jo'natdi. Qalu anna yakunu lahul mulku alayna va nahnu haqqu bil mulki minhu va lam yu'ta sa'ata minal mal. Aytdilarki, qanday qilib biz ustimizga unga mulkiyat bo'ladi? Qanday qilib u bizga podshoh bo'ladi? Vaholanki, podshohlikka biz haqliroqmiz undan ko'ra. Va u mag'lub davlatdan kengchilik ham berilmagan-ku, e'tirozni qarang. Qola, payg'ambar aytibdiki, innalloha astofahu alaykum. Albatta Alloh taolo uni Talutni sizlarga istifo qildi, tanlab oldi sizlarning ishlaringizdan. Sizlardan afzal qildi. Va zadahu bastotan fil ilmi val jism. Va uni ilmda va jismda, ilmi va jasadida kattalik bilan ziyoda qildi uni, oshiqcha qildi. Vallohu yu'ti mulkahu man yasha. Va Alloh o'zining mulkini o'zi xohlaydigan kishilarga keltiradi, beradi. Vallohu vasi'un alim. Va Alloh kengdir, biluvchidir. Suyuti aytayaptilar, va qallahum nabiyuhum innalloha qad ba'asa lakum Taluta malika. Ularning payg'ambari ularga aytdi, albatta Alloh taolo sizlarga haqiqatan ham Talutni podshoh qilib jo'natdi. Qalu anna, ya'ni kayfa. Ular aytdiki, qanday qilib yakunu lahul mulku? Unga podshohlik bo'ladi alayna, biz ustimizga. Qanday qilib u bizga podshohlik qiladi? Va nahnu haqqu bil mulki minhu, va holanki biz podshohlikka undan ko'ra haqliroqmiz. Lanna ulaysa min sibtil mamlakati va la nubuwati va kana dabbagan aw ra'iyan. Chunki u Talut podshohlar qabilasidan emas va payg'ambarlar qabilasidan emas. Va u teri bilan shug'ullanardi. Teri yoki cho'pon edi. Valam yu'ta sa'ata minal mal. Mag'lub davlatdan ham kengchilik unga berilmagan edi-ku. Yasta'inu biha ala iqomatil mulk. Ya'ni u moli bilan podshohlikni turg'izishlikka bir yordam olsa. Podshoh bo'lishligi uchun mag'lub davlatdan bo'lish kerak deydi. Qala an-nabiyyu lahum, ularga payg'ambar aytdiki, innalloha istofahu ixtarahu lil mulki. Albatta Alloh taolo Talutni podshohlikka tanladi, ixtiyor qildi. Alaykum sizlar do'stlaringizga. Va zadahu bastatan sa'atan fil ilmi val jism, ilmda va jismda kenglikda uni ziyoda qildi. Va kana a'lama bani Isroil yawma izin. O'sha vaqtda bani Isroil ichidagi eng olim kishi Talut edi. Va ajmalahum va tammahum xalqon, va xilqatda yaratilishlikda eng go'zal, eng mukammal inson edi. Vallohu yu'ti mulkahu man yasha, va Alloh taolo o'zini mulkini o'zi xohlaydigan kishilarga beradi. Itahu, ya'ni berishni xohlagan kishilarga. La yatrozu alayhi, Allohga hech qanday e'tiroz yo'q. Vallohu vasi'un fadluhu, Allohning fazli kengdir. Alimun biman huwa ahlun lahu. Podshohlikka kim ahl ekanligini Alloh taolo o'zi biluvchidir. Mana qarang, ko'pchilik yuz o'girishiga qaramasdan payg'ambar davom etyapti, islom davom etyapti. Islom shunday davom etaveradi. Qaytishi yo'q islomda. Chunki islom haq dindir. Nimaga qaytsin? Qaytmaydi. Ularga ularning payg'ambari aytdiki, deyapti Alloh taolo.
Qarin, qala lahum nabiyuhum. Diqqat qiling bu narsalarga. Ularga ularning payg'ambari aytdi deb bu aytilmayap turgan hukmlar oddiy bir insonlar tomonidan bo'lmayapti, payg'ambar tomonidan bo'lyapti. Payg'ambar tomonidan bo'lgandan keyin vahiy bilan bo'ladi, Alloh tomonidan bo'ladi bu. Bu masallarning muhimligini ko'rsatyapti Alloh taolo. Bizning shariatimizda ham shunday. Bizning shariatimizda ham bu siyosiy va hukumat masallari shar'iy masalalardir. Nihoyatda muhim. Namoz qanday muhim bo'lsa, bular ham shunchalik muhim. Islom siyosati, islom hukumati, islom xilofati namoz qanday bo'lsa shunday muhim, zakot, haj qanday bo'lsa shunday muhimdir. Va ularning musulmonligini aytayapti Alloh taolo. Nabiyuhum ularning payg'ambari deyapti. Qarang, ularni payg'ambarga izofa qilyapti. Ular musulmon edi ular. Biz ularni bular kofirda deb osongina qutulmaylik. Yo'q, bular ham musulmon edi. Bizning zamondagi musulmonlar ham qarang, musulmon bo'lib turib mana shu gunohlarni qilishyapti payg'ambarga va Alloh taologa isyon qilishyapti. Payg'ambar nima dedi? Innalloha. Qarang, ta'kid bilan. Albatta Alloh taolo. Ba'asa demayapti, qodi ba'asa deyapti. Haqiqatdan ham jo'natdi deyapti. Bir gapni ikkita ta'kid bilan gapiryapti. Albatta Alloh taolo, shay shubhasiz, Alloh taolo o'zi haqiqatdan ham sizlarga Ta'lutni podsho qilib jo'natdi. Qarang, bunchalik ta'kidlab gapirgandan keyin zarra qadar e'tiroz qilmaslik kerak. Zotan o'zi talab qilindi. Shariy masala payg'ambar gapiryapti, yana ta'kidlayapti, inna deyapti va qod deyapti. Haqiqatdan ham deyapti. Va yana aytayaptiki, Alloh qildi buni, men qilganim yo'q deyapti. Qarang, vahiy bilan sobit bo'lyapti. Ta'lutni Alloh taolo payg'ambar qilib tanladi. Ta'lut kim edi? Bani Isroildan bir kishi edi. Har xil qavullar bor Ta'lut kimligi to'g'risida. Aytishadiki, yana Isroiliy rivoyatlar Binyaminning nasldan edi. Yusuf alayhissalomning ukasidan kelgan nasldan edi. Yana o'sha Bani Isroilning rivoyatlarida aytiladiki, bir qabiladan payg'ambar chiqardi, bir qabiladan podshoh chiqardi. Doim podshohlar o'sha podshohlar qabilasidan saylanar edi, payg'ambar esa payg'ambarlar qabilasidan saylanar edi. Lekin bu albatta to'g'ri emas. Mana shu qissa shuni botil qilyapti o'zi. Shu oyatlar mana shu e'tiqodni botilligini ko'rsatyapti. Alloh taolo bir insonni payg'ambar qilaman desa, yoki podshoh qilaman desa, uni nasabiga qaramaydi. Siz taqvodor bo'lgan holatingizda nasabingiz oliy bo'lsa yaxshi. Lekin taqvoingiz bo'lmasa, amalingiz bo'lmasa, nasabingiz qancha baland bo'lsa bo'lsin, foydasi yo'q. Nuh alayhissalomning o'g'li qarang, payg'ambar o'g'li edi, lekin kofir. Foyda bermadi-ku. Ibrohim alayhissalom dadasi kofir edi, qarang, lekin o'zi payg'ambar. Amalga bog'liq, taqvoga bog'liq. Ta'lut agarchi ularning ko'zida obro'li bo'lmagan bir qabiladan edi. Holati ham, hayoti ham bir oddiy bir hayot edi. Boy kishi emas edi. Nima ish bilan shug'ullanishligi to'g'risida har xil qavullar bor. Suyuti aytganday Bag'dod aytadiki, teri bilan shug'ullanardi. Dabbag terilarni oshlaydigan odam. Qo'yda terisini, molda terisini olib, oshlab, shuni masalan massa yoki boshqa iste'mol qilinadigan narsalarga tayyorlaydigan kishini dabbag deyiladi. Yoki cho'pon deyiladi. Va ba'zi shu Isroiliy rivoyatlarda suvchi deyiladi. Ba'zi rivoyatlarda olim deyilgan. Shunisi to'g'ri. Oyatdan ko'rsatyaptiki, bu olim edi bu kishi. Zadahu bastatan fil ilm deyapti-ku. Ilmda ziyoda qilgan edi Alloh taolo. Demakki, olim edi. Bani Isroil ichida eng olim kishi shu edi. Lekin albatta halol rizq yeyishlik uchun, qo'l mehnati bilan yeyishlik uchun ilm bilan shug'ullangan, da'vat bilan shug'ullangan holatda boshqa kasblarni qilgan bo'lishi mumkin. Qo'yi bo'lgan bo'lishi mumkin. Umuman u cho'pon bo'lib qolmaydi-ki, johil bir cho'pon bo'lib qolmaydi. Teri ishlar bilan ham shug'ullangan bo'lishi mumkin. Buni olimlikka zid emas bu narsa. Suvchilik bilan ham shug'ullangan bo'lishi mumkin. Uni zarari yo'q. Ammo ko'pchilik, masalan shu oyatni tafsir qilganlar shunday tafsir qiladiki, Ta'lut ilmsiz edi deydi. Bir faqir edi, cho'pon edi, dashti biyobonlarda yurar edi deydi. Unda qanday qilib podsho bo'lyapti desa, keyin sufilarda aqidasi keladiki, buni Alloh taolo podsholikka tanlagandan keyin bir kechada olim bo'lib qoldi. Bir kechada olim bo'lish mumkin mana. Ta'lutga o'xshab deydi. Keyin sufilar shuning uchun ilm o'qimaydi. Va biz sizlarga o'xshab 5 yil, 10 yil qiynalib yuramizmi deydi. Biz duo qilamiz, bir kechada olim bo'lib qolamiz deydi. Ammo bo'lishalmayapti bechoralar. Necha yuz yil o'tdi, bo'lishalmayapti, bo'lishalmaydi ham. Alloh qodir. Alloh taolo xohlasa, mana Odam alayhissalomga qisqa zamonda, nihoyatda bir muxtasar bir vaqtda allamal adama asma kullaha butun ismlarni o'rgatdi. Lekin boshqalarga esa insonlarning hayotida Alloh taolo qonun qo'ydiki, ilm o'qinglar dedi. Ilm o'rganinglar dedi. Endi olim bo'lishligi uchun o'zini vasilalari, sabablari bor. Shularni biz iste'mol qilishligimiz kerak. O'zimiz harakat qilishligimiz kerak.
harakat qilmasa Alloh taolo ilm bermaydi. Tog'lut olim edi. Endi podsholikka qanday tanlandi desa, yana har xil rivoyatlar bor. Isroiliy rivoyatlar. Mashhur tafsirlarda kelgan. O'sha zamonda payg'ambari Allohga duo qildi ekanmish, ki Alloh taolo aytdiki, "Seni xonangda bir idishda yog' bor. Seni oldinga bir odam keladi. Bir odam kelganda shu yog' qaynasa, bilginki shu podsho bo'ladi mana shu odam. Podsholikni unga bergin va o'sha yog' bilan boshini yog'lagin." debdi ekan. Keyin u payg'ambar kutib o'tiribdi. Bir odam keldi, qarasaga yog' qaynamayapti, bo'lmas. Keyin Tolut kelibdi ekan. Tolut kelgandan keyin hali yog' qaynab ketibdi ekan o'zidan o'zi. Keyin o'rnidan turib, "Alloh seni tanladi, sen podsho bo'lasan." desa Tolut ham hayron. "Qanday podsho bo'laman men? Nimaga?" Keyin "Men Allohga duo qildim, Alloh taolo shunday alomat qo'yibdi. Mana sen kelgandan keyin yog' qaynab ketdi o'zidan-o'zi." deb keyin yog' bilan uni boshini yog'labdi. Shu bilan Tolut keyin podsho bo'lib qoldi ekan. Qani bu qissalar Qur'onga zid bo'lgan qissalar. Nimaga? Qissa qanday zid siz? Biz aytdik, Tolut olim dedik. Bir qabilaning eng katta olimi bo'lsa-yu, bu katta masala gaplashilsa xabari bo'lmaydimi uni? Keyin uni ustiga payg'ambar Allohga duo qildi, odamlar kelib talab qilishdi. Va oyat aytayaptiki, "Innalloha qad ba'asa lakum Toluta malika." Tolutni Alloh taolo podsho qilib jo'natdi deyapti. Keyingi oyatda "Innalloha astofahu", albatta Alloh taolo uni tanlab oldi deyapti. Uni yog'iga bog'lagani yo'q-ku. Mana shunday qissalardan ta'sirlangan biz, hozirgi biz musulmonlar ham shunday. Qur'on hadisni tark qilishganda butun narsalarni shunga bog'lashgan. Bunday qissalar Qur'on hadisni tark qilishlikka yo'l ochadi. Masalan, hozirgi musulmonlarda ham ko'pchiligi qandek, bir jamoatimiz jamoatga amir tayinlash kerak. Ixtilob qilishyapti. Kim amir bo'ladi? Hech kelishilmayapti. Keyinchadiki, bo'lsam qur'a tashlaylik deydi. Ba'zida qur'a tashlaydi. Qur'a kim yetsa shuni amir qiladi. Ba'zilar aytadiki, 5-6 kishi kelishamiz. Masalan, shu yerda falon ish bor. Shuni kim qilsa shu amir bo'ladi. Kuzatib o'tirishadi. Jamoatda ishidan kim shuni qilsa, ha, mana shu amir bo'ldi deydi. Nima bo'lyapti? Qur'on hadis tark qilinyapti. Kimni amir bo'lishligini Qur'on hadis bizga ko'rsatib qo'ygan. Biz uni qur'a tashlab yoki ixtilob qilib yoki shu darvozadan kim birinchi kirsa shu yoki falon ishni kim qilsa shu deb bog'lashligimiz joiz emas. Qur'on hadisga qaraymizda, Qur'on hadisda kim amirlikka loyiq bo'lsa biz ichimizda o'sha amir bo'lishlik kerak. Ish bitta gap yo'q. Boshqa hech kim meni e'tiroz qilishga haqqi yo'q. Doim shunday bo'lgan. Lekin insonlar Qur'on hadisdan uzoqlashligi uchun mana bunday qissalarni o'qishyapti. Yolg'on qissalar bular. Tolut kelishligi to'g'risida ham har xil qissalar chiqadi. Tolutni bir kuni qo'yi qochib ketdi ekanmi? Yoki ishi yurishmay qoldi ekanmi? Payg'ambar dodiga kelibdi-ki, bir duo qilgin, shu ishlarim yurishib ketsin. Shu maqsadda kelgan ekan. Keyin yog' qaynab ketibdi ekan. Tolut olim edi, Qur'ondan sobit bo'lyapti. Bular tasodifiy narsalar emas. Ilm bilan da'vat bilan shug'ullangan kishi edi. Bunday katta martabaga Alloh taolo johil bir insonni, fosiq insonni tanlamaydi. Qalu, mana Bani Isroilning e'tiroziga qarang-da. Nima deyshyapti? Anna yakunu lahul mulku alayna. Qanday qilib biz ustimizda unga mulk bo'lishi mumkin deyapti. Anna yuqorida ham keldi, kayfa degan ma'nosi ham bor, ayna degan ma'nosi ham bor. Ya'ni qaysi tarafdan u bizga podsho bo'ladi? Qanday qilib bizga u podsho bo'ladi deyshyapti? Qarang, o'sha zamondagi Bani Isroil musulmon edi-yu, lekin ularni o'lchovlari dunyoviy o'lchovlar edi. Dunyoga qarab insonga baho berishar edi. Tolutdan kelgandan keyin, bu qanday qilib bizga podsho bo'ladi deyapti. Shu bizga podsho bo'ladimi deyapti. Va nahnu haqqu bil mulki minhu, ochiq aytayapti qarang, vaholanki biz podsholikka undan ko'ra haqliroqmiz deyapti. Biz podsho bo'lishimiz kerak deyapti. Qarang, talab qilib kelganlarni ba'zilari demakki amir bo'lmoqchi edi. Payg'ambarga kelib aytdiki, bizga bir amir chiqaring, podsho chiqaring dedi. Shu talabni qilyapti turganlarning ichida ba'zilar amir bo'lmoqchi edi. O'zlari podsho bo'lmoqchi edi. Ochiq aytishyapti mana. Biz haqliroqmiz deyapti. Podsholikka deyapti. Xo'sh, endi sizlar haqli ekanliklaringizni nimaga binoan aytyapsizlar sizlar? Tolutni podsho bo'lishiga nimaga e'tiroz qilyapsizlar? Nima dalillaringiz bor desiz? Valam yu'tasa'ata minal mal deyapti. Molu davlatdan kenglik berilmagan kunga deyishyapti. Boy emas u, kambag'al ku deyishyapti. Bani Isroil shunday bir amalsiz holatga tushib qolgan edi. Tolut ilmli, taqvodor, amalli, dinni xizmatda qoim bo'lgan bir kishi edi. Uni hamma tanir edi. Mana tanishligini oyat aytayaptiki, ular aytmadiki qaysi Tolut, kim u,
deyişme yaptı, tanışı yaptı. Daru bilişti, Talut mu? Hiç küçümegendi onu padişah buluşluğunu. Onu amir buluşluğunu küçümegendi. Ve itirazlarına kalın, dünyavi itiraz, malı yok ki onu deyipti. Kembeğal ki o deyişi yaptı. Yani şu kısanı şimdi bizi Müslümanlara çalıştırın. Bizi Müslümanlara hem şundik. Fasıklar da koyun. Fasıklar, dinden bir haberler, dindi hizmetini kılıçtı, oylamayanlar da koyun. Ulardan bahsettim elik. Ular terbiyeye muhtaç. Şu dinge hizmet kılamız deyip duruyen Müslümanlar da içine girin. Dindar mı deyip Müslümanlar da karasız, adamlar da dünyasıya karab durup baha bir şey yaptı. Dünyasıya karab. Pülüköp olsa, kim olsa olsun. Kaysi kabileden, kaysi milletten, kaysi mintakadan, kaysi diyardan, onu size karamaydı. Hemen onu hürmet kıladı. Pülüp olsa. Kıymet daha, maşinelerde minibüse, sayyaralarda hemen hürmet kıladı. Onu yapı öte uğradı. Ama siz kembeğal olsayız, polis bulmasa, tanış bilişleriniz hem kem olsa, dostlarınız kem olsa, karındaş ruhlarınız kem olsa, siz kanca şirin yapırsınız hem, adamlar sizi yerine karab, köp yapırmayın deydi. Hadi bu zihni köset orasam mı deydi. Eştik, bildik deydi. Bizi zamandaki Müslümanlar hem şundik. Bütün tabakalar da şundik oluyordu. Bana köpünce biz, Allah rızası için peygamberimizi sünnet edip, dindar adamların ortasına kiriyip biz, nikah meselesi de, ayrıca zaten kız taraftan hem bizi iltimas buladı, kiyo taraftan hem iltimas buladı. Sizi tanışlarız ki, adamlar kilerdi, haberiz var. Şimdi bizge münasip bir dindar adam bulsa, dedi tamam, böyle. Biz Allah rızası için, peygamberimiz sahabelerde üylentirgenlik için, şu sünnetke meldiğe halette tanıştıramız değiliz. Kim bir dindar, dinli mahkeme çeken, özünü en dindardır bilgen ailege bir dindar yiğitli cönetemiz. Bu yiğit varsa onu diniden hiç saval bulmuyordu. Hiç ilmiden, diniden, imanıdan saval bulmuyordu. Fakat üyün var mı? Kança pülün var? Ne mi işkilesen? Ders biremense o ders zaten farzını kılışın. Başka işte sonra yaptız değil. Ha, namaz okuyumense, namaz okumasın bu muydu ki? Onu sonra mı yaptız değil. Davat kılaman. Sen Müslüman davat kılattı elbette. Başka iş ait değildi. Siz açtığınız kere mesela ben doktorum ben deyişiz gerek. Şimdi bu boladı bu. Ya ki mesela advokat ben deyişiz gerek. Ya dükkanım var deyişiz gerek. Ya ki devletler arası ticaret kılaman deyişiz gerek. Ana onda ki siz mükemmel Müslümansız. Bu mesela bu meseleler bu mesela der aşağıda bizi zamanda Müslümanlar dinde düşünme geldiydi. İslam dini bunu değmez ki öyleydi. Müslümanlar hemen arası da aldın buluş gereğiydi. Senge kızımızı besleye kendi bakasana onu deydi. Nafakasını kendi veresen. Üyeyim bu mesela, ticaretiyim bu mesela. Uzgini zora bakıp yürüyen bu senge. Hatın da kendi bakasana deydi. Senge nasihatimi senge oku uğruyun deydi. Okuştu fazileti köp deydi. Sağabı köp deydi. Yaşı gebir nasihat kılıp cünnet barışlardı. Karın dindar adamlar kılıyordu şunu. Dindar adamlar. Elbette hemesimez ama köpçülüğü. Hemes o hala da şunu deyip yaptı. Gette gette ilmi mühendisler kılınsın. Barın siz, küzetin. İlmi mühendislerde en itibar görüyen, en abrolü alımlar kimler? Bay alımlar. Adamları köp büyüyen, tanışları köp büyüyen alımlar. Mesela bir yenge bir alım çıkan olsa, ilmi kancalı küçülü olsa olsun, hiç kim bunu tanımasa, arkada kalırdı, çekerlerde kalırdı. Mesela kişilerden hizmet kılış gereğiydi. Biz bu dereceler yasan ki yanımız yok. Yaşı girdiler ki bir tane mühendislerde başkası bu neydi? Bunlar etiyatmada malı yok ki o diyetti. Tavlutlu malı yok diyetti. Kembeğal diye şey yaptı. Biz de gelelim şundik. Ama hata bu caizmez. Biz dinige karışlığımız gerek. Kale peygamber etti ki İnne Allah estafahu aleykum. İtiraz kimeler? Elbette Allah Teala tavlutlu aleykum silerdi üstülerizge silerdi içlerizden silerdi üstülerizge evzel kılıp tenleb aldı. Karin? İstafa diyanı bu tınık kılıp içiden en yahsını tenleb alışlığı dertilerdi. Mesela peygamberimizin Mustafa diyen sıfatları var. Mustafa, tenleb alınıcı diyanı. İstafa kelimesi talutki işletini yaptı karin. Allah-u Teala o şey vakitteki ben İsrail içiden bu kişini tenleb alı yaptı mı? Allah-u Teala en evzel de yaptı bunu. Demek ki Talut en güzel insanıdır. İlmi itibardan hem, amel itibardan hem. Biz açık delilimiz bu. Hiç kim Talut'ta cahil demesin. İlimsiz, amelsiz demesin. Hele ki yenge ayetlerde bazı meseleler kilerdi, hayran kalasılar. Bazı ayetlerde Talut'ta kafir giyem çıkar barışardı. Talut ki kafir öp gitti deyişerdi. Davut ki hasat kıldı falan buldu, pistan buldu deyip tuhmetlerdi kılışardı. Yok, Allah Teala Talut'ta
Mustafa qilib tanlab olyapti. Alaykum sizlarning ustularingizga. O'sha qabilanchilarga eng afzal inson edi. Va zadahu va Talutni ziyoda qildi. Sizlardan ko'ra uni fazilatli tarafi bor. To'g'ri moli oz, lekin bastotun kenglik degani. Fil ilmi ilmda, ilmi ko'p uni deyapti. Qaren, bizning dinimizda fiqh kitoblarda ham o'qiyapsizlar. Nima deyildi? Avlan nasi bil imamati. İnsanlarda içi de imamlik ki en haklı bugün, en yafzal bugün kişi a'lamuhum bi sünneti. Sünnette en bilu çırağıdır. İslam dini de hem imam buluşluk, meclislerde imam buluşluk, şehirlerde hakim buluşluk, memleketlerde prezident patşa buluşluk için en haklı insanlar, en alim insanlardır. Kim ilimde faziletli bulsa şu adam başkalardan afzaldır. Bunu delilleri ki Allah-u Teala yaptı. Hel yestevillezine ya'lamune vellezine la ya'lamun. Biladiganlardan bilmaydiganlar teng bo'ladimi deyapti. Teng bo'lmaydi. Ilmda va amalda kim afzal bo'lsa, mana shu odamlarga berilishi kerak mansab. Lekin bizning zamonimizda nima bo'lyapti? Bunday odamlar yo'qotilyapti. Ilmdan, amaldan qancha uzoq bo'lsa, shu odamlarga berilyapti. Butun mansablar, diniy mansablar ham, dunyoviy mansablar ham shunday odamlarga berilyapti. Ammo bu o'tgan ummatlarning xatosi edi. Qaray, Bani Isroilning ichidagi amalsiz insonlar, Allohga isyon qilgan kishilar shunday qilmoqchi bo'lishdi. Talutni ilmini e'tiboriga olmasdan, moli yo'q-ku deb uni podsho bo'lishligiga e'tiroz qilishdi. Butun dinlarda, butun shariatlarda doim ilmli insonlar afzal bo'lishgan. Buni bilib qo'yaylik. Hozir kofirlar tarafidan kelib, olimlarni masxara qilishlik, olimlarni haqorat qilishlik tabiati musulmonlarga o'tyapti. Kofirlarni hurmat qilishlik kerak ekan, buruslikni yaxshi ko'rish kerak, buruslikka o'xshash kerak. Hatta sport qilganingizdan yo'qsa chiyillashingiz kerak. Shvarsnegerni yaxshi ko'rish kerak va shunaqangi futbolchilar, qo'shiqchilarni yaxshi ko'rish kerak, ammo ulamolarni haqorat qilish kerak. Olimlarni yomon ko'rish kerak. Qarang fikrni qarang, najasligini. Kofirlardan kelyapti bu masalalar. Islom ahli ilmga va ilm ahliga hurmatda bo'lishlik kerak. Ularning qadr-qiymatini bilishlik kerak. Shunda ichimizdan olimlar chiqadi. Biz ilmda xorlasak, olimlarda xorlasak, o'zimizni xorlagan bo'lamiz. Alloh taolo ilmni e'tiborga olyapti, qarang. Talutni tanlab oldi va unga ilm berganida Alloh taolo ilmni sababidan, barakatidan tanlab olyapti. Biz o'zimiz va farzandlarimiz Alloh taolo tanlagan, dunyo va oxiratdagi haqiqiy mansablarni bergan insonlar bo'lishini xolasak, ilmni mahkam ushlaylik. Qur'on hadisni mukammal holatda o'rganaylik. Endi ilmdan keyin val jism, jismda Talut jism e'tiboridan ham juda kelishgan odam edi. Baquvvat, quvvatli, jangavar odam edi. Ikkalasi bo'lishlik kerak. Hozir bizning zamonda shu ilmga da'vat qilsangiz, olim bo'lishlikka da'vat qilsangiz, avomlar e'tiroz qiladi. Bir kuni bir odamga mehmon bo'ldik, tuppa-tuzuk odam o'zi. O'zini biroz ilmi ham bor. Aytdi, biz haqimizga duo qiling, farzandlar haqiga duo qiling. Men aytdim, farzandlaringiz katta olim bo'lsin. Desam hayron bo'lib qarab, unday duo qilmang deydi. Men aytdim, hazillashyapsizmi? Sam yo'q dedi, olim bo'lmasin dedi. Va dinga foydali odam bo'lsin dedi. Keyin boshqa masalalarda gapirdi. Men aytdim, nimaga bunday deyapsiz siz? Desam, mana katta olimlar falonchimi, pistonchimi deb o'zining atrofidagi ba'zi olimlarni ko'rsatyapti. Uni ko'rsatgan olimlari haqiqatan ham 20 yil, 25 yil o'qigan olimlar. O'qishga ko'p o'qigan, lekin amali yo'q. Butun fitna fasod o'sha olimlarda oldan chiqadi. O'shani amalsizligi zarariga qarab turib aytayaptiki, farzandlarimiz olim bo'lmasin, deyapti. Va o'sha odamni men oilasini juda yaxshi bilaman. O'zi obro'li oila bo'lishiga qaramasdan, mana shu odamni o'zini ota-bobolari olim o'tgan insonlar. Lekin birorta farzandini ilmga hech qanday aloqasi yo'q. Hech qanday. Olim bo'lish aqliga ham kelmaydi. Chunki ularni yoshligidan dadasi shunday tarbiya qilgan. Qani olimlarni qoralab, yomonlab. Biz olimlarni ham tanib olishligimiz kerak. Ro'paradan kelgan odamni olim demaslik kerak. Olimlar zolimni farqini bilish kerak. Chunki bitta harfda farqi bor. Ba'zilar ilm da'vo qilganlar olim bo'ladi, ba'zilar zolim bo'ladi. Zolimlarni olim demaslik kerak. Joiz emas bu. Zolimni zolim deysiz, olim demang uni. Bo'lsa shaytonni ham olim deng. Unda ham ilm ko'p. Xoin kishilar, dajjal, soxta olimlarni olim deslik dinga zarar beryapti. Ularni olim demang. Haqiqiy ilm egalari dinga xizmat qilyapti turgan kishilarni olim deslik kerak. Ya'ni olimlikni istilohidagi ixtiloflar shetdan kelib chiqadi. Ya'ni olim kim deganda odamlar ixtilof qiladi. Ba'zilar o'ylaydiki, faqatgina ilm o'rgangan odam olim. Yo'q. Faqatgina ilm o'rgangan odam emas.
Faqatgina ilm o'rgangan odam olim bo'lsa, shayton ham olim. Ilm ko'p unda. Ilm ko'pligi uchun olimlarni ham vasvasa qilib aldab qo'yapti. O'sha ilmni taqozosiga ko'ra amal qilishlik kerak. İlmiga munosib amal qilish kerak. Mana shu olim deyiladi. Qur'on hadisni tanigan va amal qilgan kishi olim deyiladi. Shunday bo'lishlikka harakat qilishlik kerak. Va shunday insonlarni hurmat qilishlik kerak. Shunda farzandlarimiz ham o'shalarga o'xshagisi keladi. Bizning farzandlarimiz olim bo'lgisi kelmayapti, nimaga? Chunki ko'radiki, hamma olimni shikoyat qilgan, yomonlagan. Shuning uchun olim bo'lgisi kelmaydi. Bizning farzandlarimiz shunday qo'shiqchi bo'lgisi keladi, futbolist bo'lgisi keladi. Nimaga hamma shularni maqtayapti-da? Qo'shiqchilarni maqtayapti, futbolchilarni maqtayapti. Yoshlar shunday bo'ladi. Odamlar kim maqtasa, shunga o'xshagisi kelaveradi. Ilmda va jismda. Ilmda o'zi kifoya qilmaydi, jismda baquvvat bo'lishligingiz kerak. Jismda baquvvat bo'lish oson-ku, qiyin narsa emas-ku. Biroz mashq qilasiz, quvvatli bo'lasiz. Qiyin narsa emas, pul ham ketmaydi unga. Kuniga yarim soat mashq qiling, yaxshigina quvvatli inson bo'lasiz. O'zini tartibi bilan, o'zini qonunlariga ko'ra. Masalan, har bir narsani o'zini ilmi bor. Mashq qilaman deb masalan jasadga zulm qilib qo'ymang. Haddidan oshirib yubormang. Yoki asl maqsad u bo'lib qolmasin. Ko'kragim chiqyaptimi, chiqmayaptimi, yelkam qancha bo'pti ekan? Har kuni unga qarab, u g'oya bo'lmasin. Baquvvat inson bo'ling. Ya'ni jismda baquvvatli bo'lishlik islomda e'tiborga olingan narsa bu. Zaiflikni islom yomon ko'radi. Bu bahona qiladigan narsa emas-ku. Alloh taolo hammamizni mukammal qilib yaratgan, biroz mashq qilsak, baquvvat insonlar bo'lamiz. Islomga munosib bo'lgan har qanday sportlarni qilish mumkin. Kofirlar qiyanda biz qila olmaymizmi? Sahobalar hammasi nihoyatda baquvvat insonlar edi. Masalan, Ibn Mas'udni qarang, xilqatan zaif edi. Qo'llari oyoqlari ingichka, bo'yi pastroq edi. Ammo janglarda ko'ring, sherdek jang qilar edi. Butun jihodlarda janglarda ishtirok qilgan. Qancha kofirlarni yirtishlatgan, o'ldirgan. Qarang, jangavor edi. Sizni bo'yingiz pakana, o'zingiz ozg'in bo'lishingiz mumkin, lekin sport qilsangiz, mashq qilsangiz, quvvatli inson bo'lasiz. Bu narsa nihoyatda muhim. Butun mu'minlar ham ilmli, ham quvvatli bo'lishlik kerak. Xususan olimlarimiz, ilmli kishilar ham olim bo'lsin, ham baquvvat insonlar bo'lsin. Hozirgi olimlarda ko'pchiligi bunday emas. Joydan tursangiz, inqillab zo'rg'a turadi. Odamlar yetalab yurish kerak bo'ladi. Sal mehnat qilsa, bir hafta dam oladi. Kasal bo'lib qoladi. Va ko'pchilik ilmli odamlar deganlari juda qo'rqoq insonlar. Juda qo'rqoq. Bular ilmli deyilmaydi ular. Olimlar ham baquvvat bo'lishlik kerak, ham qo'rqmas bo'lishlik kerak. Payg'ambarimizning hayotini o'qing, payg'ambarimiz shunday edilar. Ilmda va jismda Alloh taolo unga kenglikda ziyoda qildi. Ilmi va jismi kelishgan edi. Payg'ambarlar hammasi shunday edi. Qaray, Musa alayhisalom qibtiyni bir rub o'ldirib qo'yaptilar. O'ldirish niyatda urgani yo'q, qattiq urganlari yo'q, qattiq ursa edi uchib yuborardi kallasini. Odob berish maqsadida urib o'ldirib qo'yaptilar. Payg'ambarimiz to'g'risida ham ko'p bunday voqealar. Sahobalar ko'pchiligi ikki qo'llab jang qilishardi. Qilichni ikkala qo'llab ishlatardi. Bizning zamondagi musulmonlar ikki qo'llab bir qilichni ko'tara olmaydi. Muzeylarda bor sahobalarning qilichlarini ko'rib hayron qilishadi. Katta qilich qanday ko'targan ekan buni deb. Ilmda va jismda kelishgan bo'lishligi. Va fiqhiy kitoblarda ham aytdik. Agar bir jamoa to'plandi, kim imom bo'ladi? Qara, eng olim, ilmda hamma barobar. Eng qori, qiroatda ham hamma barobar. Eng taqvodor, taqvoda ham hamma barobar. Yosh, yoshda ham hamma barobar ekan. Keyin jasadga qaraladi. Bu sifatlarda hammasi barobar bo'lsa, kimni yelkasi katta, bo'yi baland bo'lsa, shu imom bo'lishlik kerak. Qarang, fiqhda bizning shariatimizda ham targ'ib berilgan narsa shu. Jismda kelishgan bo'ling. Bu mumkin bo'lgan narsa, biroz harakat qilsangiz bo'ladi. Ilm ham shunday. Bular kasb qilsa bo'ladigan narsalar bular. Shug'ullansiz, harakat qilsangiz, ilmni ham hosil qilasiz va baquvvat inson bo'lasiz. Insonga Alloh taolo juda katta imkoniyatlar bergan. Vallohu yu'ti mulkahu man yasha. Va Alloh o'zining mulkini, bu podshohlikni o'zi xohlaydigan kishilarga beradi. Qani Alloh aytayapti buni. Biz bu qissaga xoslaydigan bo'lsak, Tolutni masalasida Alloh taolo Tolutni tanladi, Tolutga berdi, hech kim bunga e'tiroz qilmasin. Oyatni umumiy tafsir qiladigan bo'lsak, butun masalalarda, butun dunyoda, butun zamonlarda, butun makonlarda Alloh taolo mulkini o'zi xohlagan kishilarga beradi. Kimga xohlasa shuni beradi. Demak, mulkni Allohdan so'rashlik kerak ekan. Demak, hukumat, siyosat masalalarini Yevropadan, Amerikadan, Rossiyadan emas,
Allah'tan soraşlik gerek. Ya Rabbi bizge İslami hükümet ber. Bizge İslami siyaset ber. Bizge İslami hilafet ber deyip Allah'tan soraşlik gerek. Ve Allah büyürgen de hareket kılıçlik gerek. Bizge bu hükümetler bizge imkan kılırsın, bizge izin versin. Bunlar hepsi batılı fikirler bunlar. Amerika izin versin, Rus izin versin, abadan izin vermeyedi. Akıllı insanı yapamaz bu. Kendi kılıp Amerika sizge İslami hükümetke izin veredi. Şunçeli ahmak mı Amerika? Rus kendi kılıp sizge İslami hilafetke izin veredi. Cinli bu geni yok o. Siz hala akıllıcı toplayın, hala köyüzü açmıyorsun. Ne de yapsın siz? Kendi kılıp kafirler sizge İslami hükümetke, İslami siyasetke izin veredi. Abadan izin vermeyedi. Madem ki akıl var onlarda izin vermeyedi. Cinli okkasayan vermeyedi. Mülükte Allah'tan sorayım. Kafirlerden soramayın. Şimdi size siz ki, kıyın ki bu, cüda kıyın mı dersen bu, siz vallahu vâsiyon. Allah kıyın bu genzattır. Allah'ta fazli kıyın. Nimetleri köp, her nasıl yakadır. Zaten bana bu kısada etinle yaptırırken halet, ben İsrail'de harbuyken haletiydi. Kalın diyarlardan çıkarılırken, ferzenlerden mahrum buyken haletiydi. Şu halette Allah Teala, ularga tağlutu cönetti, ve birleşikler de yaptı, cihatke büyür yaptı ve bunlar galip buluş yaptı bunlar. Bizi zamandaki Müslümanlarda haleti yemşindik. Bahane kılıçmasın, bizi kolumuzdan kimi edilmesin. Seni kulinden kimesliği anı, Allah kıladı işlerdi. Sen Allah'a suyanasın, Allah'a tevekkül kılasın, Allah-u Teala vâsiyah. Allah-u Teala fazlikeyn bugün zattır. Hemen eserge kadır. Bizi zamandaki Müslümanlar diyardan haydalgen bulsa, ben İsrail meneşi halette diyardan haydalgen edin. Bizi yiğitlerimiz halak bulup gitti deyse, bizi zamandakiler, ben İsrail'de bu halatı diyem şimdi dedi. Kolumuzda hiç yani hükümetimiz yok olsa, bunlar diyem kolda hükümet yok idi. Kafirler nihayette kuvvetli giydi. Bütün dünya düşman bizi yediyse, ben İsrail'e diyem şimdi dedi. Bütün dünya düşman idi. Lekin bana şu 300 teçe adam, itaat kılıyordu, Allah'a rucu kılıçıyordu, Allah-u Teala galebe nusret verdi. Bütün ben İsrail necat tattı. Siz bütün insanları birleştiremedi hareket kimiyin? Bu meydan derse bu. Azı Müslümanlar gamiye bürüştü. Kendi kılı Müslümanları birleştiremez. Bütün Müslümanları birleştiremeyiz. Bu meydan derse bu. Şu az yine adam toplanadı. 100'den, 200'den, 300'den başlanadı. Katta hizmetler. Küçükler elbette 2'den, 3'den başlanadı. Katta hizmetler şu 300'den, 400'den başlanadı. 10.000'de buluşumuz gerek, 100.000'de buluşumuz gerek. Bunun gece sabır kıpırırız demeyin. Wallahu vasi'un. Allah kendir. Allah'ta imkaniyatları ki, her neseye kadir, alimun, bülüçüdür, hemen neseni bilirdi Allah-u Teala. Ben İsrail'de haletini hem bilip durdu, sizi hem haletinizi bilip durdu. Sizi haletinizi bilgen halette sizi farz deyipti Allah-u Teala. Bir buluşun farz, cemaat buluşun farz, emir tayin kılıçdikin farz, emir itaat kılıçdikin farz, İslami siyaset, İslami hükümet kayın kılıçdikin farz, İslami hilafet tikleştikin farz, Allah yolda cihat kılıçdikin farz deyipti. Fakat ki Allah'ın kanunları gemel kıyken halette yaşayışlayın farz deyipti. Şu haletizi bilgen halette. Ve imkanatımız var, kuvvetimiz var ki Allah Teala farz kılıyordu bunu. Eğer mazur bu yanımız dedi, farz kılmasıdır. Allah Subhanehu ve Teala bütün ümmetke ularge verilgen en katta nimet bugün Kur'an'ını keme hakkuhu yani hakkını verip, çünüp, amel kılıp tatbik kılıçlik saadetini nasip kısın. Keme hakkuhu yani hakkını verip, çünüp, amal kılıp tatbik kılıçlik saadetini nasip kısın. Keme hakkuhu yani hakkını verip, çünüp, amal kılıp tatbik kılıçlik saadetini nasip kısın. Keme hakkuhu yani hakkını verip, çünüp, amal kılıp tatbik kılıçlik saadetini nasip kısın. Keme hakkuhu yani hakkını verip,